Yo'q, Hojijonalar dam oladigan soat 9dan keyin. Shohjahon Ergashev va Durdona Qurbonova jonli efirda muloqot qilishdi. Da soat 10:11 bo'lyapti, ko'chada yuribsiz. Iya? Nima bor ekan endi? Durdona Qurbonova esa bunga javoban chiroyli javob qaytardi. Yevropani ko'rib kelaylik borib. Как раз vizam bor. O'rmonga o'tin bilan, Yevropaga o'rtoq bilan boradim. Ey xudojon. Efir davomida Shohjahon Ergashev Yevropaga Yo xotiningga gapirdimmi, yo sening bilan gaplashyapmanmi, nima mani yomon ko'rasanlar? Va xuy, mana sanlarga, блядь. Jonli efir juda ham qiziqarli va maroqli o'tdi. Bundan tashqari, Shohjahon Ergashevga nisbatan negativ fikrlar ham juda ham ko'p ekan. Yo'q, hayotimni eng lazzatli paytlarini uxlab o'tkazib yuborish niyatim yo'q. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta o'z izohingizni kommentariyaga yozib qoldirishni aslo unutmang. Da soat 10:11 bo'lyapti, ko'chada yuribsiz. Iya? Nima bor ekan endi? Ani kuni Cityda nechida yurding? Yo'q, Hojijonalar dam oladigan soat 9dan keyin. Endi siz voqili uxlaysiz, voqili turasiz. Biz ham voqili turamiz, lekin kecha ham yuramiz. Qaysi paytda uxlaysizlar siz? Man deyarli oxirgi payt uxlamayapman. 2 soat, 1 soat. Yo'q, hayotimni eng lazzatli paytlarini uxlab o'tkazib yuborish niyatim yo'q. Unda biz ham uyquda o'tkazib yuboribmiz ham, bo'lmasa. O'shaning uchun uxlamay, hali ham kech emas. Hayotingizni eng zo'r paytlarini Nima uxlab gaplar? o'tkazib yubormang. Tinchmisiz? Nima gaplar? Nima yaxshi gaplar? Xatlar? Zo'rmisiz? Ha, rahmat. Переговор dan chiqib, endi mana ужин qilgani keldik soat 11da. Endi 11da ужин qilsangiz, 4da uxlaysiz ertalabki. 6da ham uxlashim mumkin balkim. Man shuni aytaman. Endi ovqat bu hazm bo'lguncha vaqt ketadi. O'sha kuni ham Bechoralar uyda sizga o'tiraman. borganmiz, 12da ovqatlandik-ku. Ha, endi man har xil shunaqa bir yilda bir marta rejimlarimni buzib turamanda. Tuzumsiz, charchamayapsizmi? Hadi, xudoga shukur, uyda dam olib, endi nimaga? Trenirovkalar boshlaymiz уже yaqinda. Ketish kerak, bir aylanib kelaymi boshqa davlatga chiqib, zerikdi O'zbekistonda odam. Qayoqqa ketmoqchisiz shu ketishda? Plan qilib turdim, bilmadim, endi bir Yevropani ko'rib kelaylik borib. Как раз vizam bor. O, Multi. Bir yillik. O'rmonga o'tin bilan, Yevropaga o'rtoq bilan boradim. Ey xudojon. Yevropaga o'zingiz boradi-da. Yo'q, rostdan nima qilasiz? Borsangiz bo'ladi lekin. Olib ketaymi, yana olib kelasizmi? Yevropaga man ham rosa borgim kelyapti. Kompaniya yig'ilinglar, boring, o'rtoqlar ko'pchiliksizlar, hamma Yig'ish kerak. ketib, Eng qizig'i, o'tga hammani ham vizasi bo'lmaydi-da, viza olish kerak. O'zi чёрт liging shu yerdan ma'lumku, shunaqa yozadiganlar. Nomeringni yoz desa, nomeringni yozolmaysan. Dan onadan so'kinasan, boshqa narsadan gapirasan. Nomeringni yoz desa, yozolmaysanlar. Sanlarda дух bormi? Просто mani nimamga to'g'ri kelmayapti-da, o'zimni природа mga to'g'ri kelmayapti. Endi qonun bor. Man qonunga bo'ysunib, qonunni oldida yashaydigan odamman. Bo'lmasa o'zim bilardim, agar qonunga bo'ysunmaganimda olib kelib turib onadan so'kinyapsan, boshqa narsadan so'kinyapsan, har bittangga javob berishing kerak gapirgan gapingga. Sanlarni hech kim borib eshigingni taqillatib gapirgani yo'q. Просто tinch qo'ylaring, bular заебал уже, блядь. Qachondan beri shunaqa gaplar yozasizlar? Onada nima ayb, biling, so'kinasanlar, biling. Просто o'zing bitta, tavba qildim, hayotda bir narsaga omadi kelmagan bir odamsan. Unaqa narsalar qilmalaring, блядь. Ko'tingni qilsa, maktabingni boshidan o'qi, odamlarga sal yaxshi gapirishni o'rgan, блин. Sani ham ballaring sportsmen bo'lsin или boshqa sohani zo'ri bo'lsin. Man просто в ахуе da hozir borib, man internetga kiryapman, shunaqa ko'p odam yozib tashlagan: qo'rqasan endi, nima бой da отмен qilasan, boshqa narsa. Ey, man бой da отмен qilmayman, nima бой da отмен qilaman? Man undan oldin kontraktga qo'l qo'yganman, 2 yil oldin уже u bilan urushishimiz kerak edi, Botir bilan. Botirni o'zi urushmagan man bilan, 2 yil oldin urushimiz kerak edi. Man nima бой da отказ qilaman? Manga нормальный gonorar to'layapti. Sanlar bilmaysanku man nimaga Amerika bilan sudlashdim, nimaga bunaqa narsalar bo'lib ketdi. Pichoqlanganimdan keyin yutqizdirdim. O'sha nimaga manga jahon chempionlik bermaganligi uchun man sudlashganman. Yuribdi boshqa boksyorlar 5 yildan beri birinchi nomer bo'lib, hali ham jahon chempionligi bo'y bermagan. Man o'shaning uchun sudlashganman. Man просто вахуе shunchalik yutqizishimni xohlaysanlar. Man sani uyingga borib bir nimangni o'g'irlayapmanmi yo xotiningga gapirdimmi yo sening bilan gaplashyapmanmi? Nima, mani yomon ko'rasanlar? Вахуе, mana sanlarga, блядь. Hammangga emas, shu qo'sh tirnoq ichidagilarga.